Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Farg'ona mashina bozorida Nexia 2, Lacetti, Gentra, Cobalt, ya nima bo'lsa mashinani sizlarga обзор qilib beramiz, xudo xohlasa. Rahmat e'tiborlaringiz uchun, kuzatib boringlar. Farg'ona mashina bozoridan Nexia 1. Yili nechi buni, aka? Yili 2097-yil. 97-yil. Oldi orqasi butun, краска si освежить bo'lgan. Освежить bo'lgan. Metani bor, sous трамблёр, frasa, gidrolika. Трамблёр da aytalinmadi. Ta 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 ketib qoladi. Narxi qancha, aka? Narxi 2,5 ming deyapman. 2,5 ming deyishyapti, kelishadigan joyi bor, a? Kelishadigan joyi bor, aka. Nexia 1da holati yaxshi holatda. Balonlar Balonlari yaxshi. 70% deylik. Yolg'on bo'lmasin, 70% balonlar yaxshi holatda. Salonlarni biz ham ko'rsatamiz. Mikrofon, kolonka, pult, pult, hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i joyida ekan. Akamiz o'zi qilib chiqibdilar mashinani. Запаска balonlari bor. Metanimiz 100 talik, aka. Bozoringizni bersin, charchamang. 91lik. Yeh, qarang. 91lik 202 202 01 01. 01 01. Aka aloqaga chiqishadi. Endi anaqa mobilograf bilan yurardim-da. O'zim bugun kasal bo'lib o'zim olyapman. Uncha nimasi kelmayapti. Uzr, ama. O'rganib turamiz. Nexia ikkimiz holati. Aka, bu Nexia 2 kimdan? Yili nechi buni, aka? 2009. 2009-yil Nexia 2 legendasi. Краска miz qanaqa, aka? Balon holatlari? 30-35%. 30-35% bor. 30-35% краска si bor ekan. Tagilinga propani bor. Salon holatlari. Mana salon holatlarimiz. Propanda ekan. Bagajga, короче, yana 3-4 odam solaverasizlar bemalol. Narxi qanaqa buni, aka? 3800 aytyapti. 3800 aytishyapti, kelishadigan joyi bor. Bozor so'radimi, aka, buni? Endi kelishyapti. Endi so'rash so'rash ketishyapti ekan. Nomer telefon, aka? 90lik 90lik 542 542 95 95. 95 95. Bu dehqonchilikmi yo tirikchilikmi? Tirikchilik, aka. Tirikchilik deya akalarimiz ekan. Yana mashinalari bo'lishi mumkin, ha? Bor. Yana mashinalar bu akaga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bu dokumenti bo'ladi, aka, muammo yo'q. Hamma dokumentga ish bitaverar ekan. Rossiyada turib olib ham qo'ysalaring bo'laveradi, Amerikada turib. Rahmat. Bu Nexia 1 kimdan ekan? Yili nechi buni? 2005. Краска miz освежить bo'lganmi yo? Tomdan past краска Nexia 1imiz. Balon holatlari 50% da ekan oldi balonlar. Narxi qanaqa, aka, buni? 3300 dan tushib berishar ekan. Nomer telefon 93lik 780 19 11. Salon holatlari. Universal обзор, universal обзор. 658 Nexia 2miz. Bu Nexia 2 kimdan ekan? Ma'lumot qanaqa buni, aka? Pasportda 13 aka, ko'zi 14. Texpasportda 13, ko'zi 14, 76 ming yurgan. 476 ming yurgan. 15 Краска larimiz краска si bor. 20% краска miz bor, a? 20% краска, удар i yo'q. Holati yaxshi holatda. Olasiz, minasiz degan Nexia 2 ekanmish. Metallarimiz 100 talik metal. Qora aka, narxi qancha buni? 5000 kami bor ekan. 5000 kami bor. Nomer telefoningiz? 33lik 33lik 294 294 94 94. 94 94, a? 294 94 94 ekan akamiz nomeri. Nexia 1 034. Sizlardami bu? Ma'lumot qanaqa buni? 96-yil. 96-yil. 15% краска si bor. 15% краска si bor. Metanlar 100 talik metanimiz, a? 100 talik metan. Balon holatlari yaxshi holatda balonlarimiz. Salonni orqa qismi. Yaxshi holatda. Nexia 1ga qiziqqanlar mana Nexia 1da yaxshi holat 034 nomer ekan. Qancha deyapsiz bu Nexia 1da aka? 3600 dan tushib beraman. 3600 dan o'tib beradigan joyi bor ekan. Nomer telefon 93 lik. 93lik 343 343 70 00. 70 00 ekan akani nomeri. 3600 dan tushib beraman. Nexia 1 legendasi mana. 601. Yili nechi buni? 2007-yil Nexia 1. Salon holati. Короче, bu mashina naqdga ham, nasiyaga ham, bankka ham, bank basga ham yuraverar ekan. Kraskamiz qanaqa aka? 50% kraska ichiga o'tmagan, balon holatlari ham 50% ekan. Bekir ekan. Narx qancha aka narxi? Narxga 3,5 ming o'tib beramiz. 3,5 mingdan o'tib berishar ekan. Nasiya savdo ham bo'laveradi bunda. Nasiya savdo ham bo'laveradi. Nasiya savdosi ham bor ekan buni. Ana Nexia 1ga qiziqadiganlar. Nomer telefon 91 325 56 56. Akaga aloqaga chiqing. Yana mashinalaring bormi aka? Nexia 2miz ham bor. Mana Nexia 2lari ham bor ekan. Buni ham bitta обзор qilib yuboramiz. Buni yili nechi? Yili 16 aka. 16 yil. 2016. Kraskamiz Kraska 30% javob. 30% kraska. Narxi qanaqa aka buni? 5 mingdan o'tib beramiz. 5000 dan o'tib berishadi. Bozor qilib ko'rdimi, bir so'rab ko'rdimi? So'ragan yo'q hali bozor. Buni ham o'sha nasiya savdoga. Buni ham nasiya savdosi bor ekan. Mana shu 100 talik metana bu ham. Ha. Metana hammasi. Metan. Metan 100 talik. Akaga aloqaga chiqaverasiz 91 325 56 56 akaga aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona mashina bozor sotilgan va sotilmagan mashinalarni обзор ini qilishda davom etamiz. Bugun 2025-yil 14 dekabr sanasida Farg'ona mashina bozorida turibmiz. O'n to'qqizga yili 98 ga. 98 1900 ga baraka bo'pti. Baraka bo'ldi. Bormi? Qancha ketdi aka? Qaytdim aka, sotamizmi? Qancha beramiz aka? 1400 sotildi. 1400 ga yil nechi? 2000-yil. Butun mashina xudo xolasa. Yurib turib mana ko'ryapsizlar, nomeringizni ayting aka. 91 91 045 045 54 44. Aloqa ko'ramiz, xudo xolasa. Yili nechi dedi? Yili nechi? 2000. 2000-yil Damas. Sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga? 4,5 ga olindi. 4,5 mingga olinibdi. Yili nechi buni? 2016. 2016. Kraskamiz Kraska toza. toza kraska. Jicha bor. Kapalida jicha bor ekan, sotilibdi. Sog' bo'ling. 6000 qanchaga? 6100 ga. 6100 ga ketishibdi. Barakasini. 2100 ga yili. 2009. Qancha yurgan ekan? 2100 ga baraka bo'libdi. 800. 480 ming yurgan пробег da. 2100 ga baraka bo'libdi. Sotildi aka, qancha sotildi? Qancha baraka bo'ldi aka? Tezroq faqat. Qancha? 2800 yili. 2014 aka. 2800 ga Sotildimi? Qanchaga? Yo'q, aka. Bir. Qancha? 29 yili. 2900. 2009. 2009-yil 2900 ga savdo baraka bo'libdi. Sotildimi? Damasimiz. Qancha baraka bo'ldi? Qancha olding? 4,5 yili. 4,5 ming. 18 ga. 2018. Kraskalar orqa qanotda. Qancha yurgan ekan? 52 ming пробег da ekan. 4500 ga baraka bo'pti. Cobalt Damas yana nimalardir chiqyapti. Biz tomonga qarab. Avtodom asoschisi bilan birga ijod qilyapmiz. Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi? Yo'q, sotganimiz 12 Aytdimi? 12300. 12300 qilishibdi, sotishmabdi. Damasimiz Qancha baraka bo'ldi? 23. 6600 ga toza ekan. 6623 toza. Qancha ketdi? 4400 ga. 4400 2018. Holati yaxshi holatda. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi aka? Qancha baraka bo'ldi? Aytdi. Buni obzorni qilganmiz do'stlar, ko'rsalaring xudo xohlasa. Ertaga jo'naymiz. Assalomu alaykum. Qanchaga sotildi? 4800. 4800. 20. 20. Kraskamiz? Kraskamiz Petnochasi bor 263 ming probekda ekan. Damaslar narxi qochyapti pastga qarab. Damas 95. Sotil. 600 ga 21 ga 22 toza. Qancha yurgan ekan? 126. 126 ming gap yo'q. Barakasini bersin. 5600 ga baraka bo'pti. 21 ga 22. 5600. Qancha ketdi aka? 3100. Yili. 2009-yil 3100 ga baraka bo'pti. Qancha baraka bo'ldi? 2700 ga 5. Kraskasi? Petnochalari bor. Probegi qanaqa? 250 ming yurgan. Mashina taniq deyaptilar. 508 yili. 2015 kraskalari? 2015 Qancha yurgan yil. ekan? 135 ming. 135 ming probegda. 5800 dan 5600 dan 5800 narx aytishibdi bunga. 13. Damasimiz chiqyapti. 13-yil aniq. Sotildimi aka? Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? Aytdi. 3700. 3700 ga 2013-yil. Kraskasi qanaqa? Jicha picha bor ekan. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Tiko chiqyapti, mana Tikoga qiziqqanlar. Sotildimi aka? Qancha sotildi aytib bering. Aytib to'g'ri. Sotildimi aka? Aytishmas aka. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha baraka Qancha bo'ldi? ketdi? 2000 ga yili. ketibdi mana. 2000. Yili ham 2000, narxi ham 2000 ekan.